Assalomu alaykum. Aloqa ofis asosida hisoblash jarayoni texnikasi asoslarini mana bu jarayon bilan ko'rib chiqdik. Kursning mavzulari birinchi aloqaga aloqali joylari TeamViewer, Skype, Gmail bilan bog'liq edi. Ofis qismida Word, Excel. Matnni tushunishga tayyorgarlik bosqichi bu, demak har qanaqangi matnni Worddami, Exceldami qo'ldan yozilganmi, og'zaki aytilganmi holatlarda tushunishga tayyorgarlik bosqichi edi. To'rtinchisi matnlar va masallarni Excelda ifodalash, bunda qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish amallari bilan texnik ishlash bosqichi. Demak, aloqa qismini gaplashayotganimizda bu internet orqali bog'lanib hisob yuritishga bog'liq bo'lganligi uchun aloqa vositalaridan TeamViewer, Skype, Gmail manzilini olib, uni normativini ko'rib chiqamiz. Demak, TeamViewer'da suhbatni boshqarib borish qanday bo'lishligi, suhbatga bog'lanish qanday bo'lishligi shartlarini bilish kerak. Skype'da chatni o'z vaqtida yuborish kerak, ya'ni chat orqali xabarni to'liq berish kerak, chunki narigi odam Skype oldida kim o'tiribdi yo Skype oldida odam bormi yo'qligini bilmaydi. Biz bir-birimizga faqat chat orqaligina muloqot qilib, aniq-aniq bildira olamiz. Konferensiyaga qo'shilish shartlari ham normativga kiriladi. Gmail adresini ochishlikda alohida xos manzil ochib olishlik shart, sababi ish ketayotgan paytda ko'pchilik bilan bemalol muomala qilaveradigan Gmail manzilini ochib olishlik bilan biz elektron pochtalarga kelayotgan xabarlarni ko'rmay qolishimiz mumkin yoki e'tibor bermay qolishimiz, bir-biridan ajrata olmay qolgan bo'lishimiz mumkin. Shu holatlardan qutulish uchun asosiy ish ketayotgan jarayonga alohida xos manzil ochib olishlik kerak bo'ladi va elektron manzildan vaqtida xabarlashib turishlik kerak bo'ladi. Uni ochib, yopib, kelgan xatlarga tiniq javoblarni qaytarib borish kerak bo'ladi. Endi monitorda Word, Excel fayllaridan tezkor ishlash shartlarida Word va Excelni yonma-yon qo'yib olgandan keyin uni albatta yaratish, muddat hamda ish nomiga xos nomni borishlik shart. Qaysi kuni ochayotganingiz, qaysi ishga ochayotganingiz nomini o'sha paytda qo'yib olishingiz kerak. Monitor ekraniga to'g'ri joylay olishlik. Ochgandan keyin Excel va Word'da ishchi paneli bilan ishlay olishlik. Matnlarni shrift, ya'ni qaysi harf bilan yozilyapti, Times dami, Calibri dami va hokazolarda. Keyin xatning o'lchami 10mi, 12mi, 11 va hokazolarni bilishlik shartlari va rang bo'yoq bilan ishlashlik tartibi Word va Excelda bir xil olib boriladi. Matn bilan ishlash, ya'ni Word, Excelda matn tekstni qanday tushuna olamiz? Wordda matn normativi Exceldagi matn normatividan biroz farq qiladi. Ya'ni Wordda birdaniga ochiq bitta katta varaq ochiladi, undagi matnlarni tushuna olish shartini ko'rishlik kerak bo'ladi. Undan qanday nusxa ko'chiriladi, qanday Excelga olib ketiladi? Jadval ichida matn turgan bo'lsa, Wordda qanday holatlar bo'ladi? Ya'ni jadval chekkasiga kelib qora bo'lib qolganda mishni o'rib yotsa butun jadval ko'rishligi shularga e'tibor berish kerak bo'ladi. Klaviaturadagi yozuv turlaridan ishlay olishlik kerak. U rus yozuvlari ketyaptimi, lotin yozuvi ketyaptimi, ya'ni kirillitsami, latinitsami qarab qo'yamiz. Klaviaturadagi yordamchi klavishlar caps lock, shift, ctrl va hokazo bilan ishlay olish tartibini bilish kerak bo'ladi. Excelda bundan biroz farqi, endi Excelda yacheykalar, ya'ni kataklar bo'lgani uchun katakdagi matn alohida, jadvallarga tushib bo'lgandan keyin alohida. Jadval ichida kataklarda klaviatura va sponcha yordamida bilan amal qilishlik tartiblari ishchi panelga qarab turib, tepadagi главная вставка формат qismlarida qanday yana qo'shimcha ishlar olib borishimiz tartibiga e'tibor berish kerak bo'ladi. Yana bitta narsa, eslatmada shunday narsa kelyapti. Matnga bog'liq savollar dars jarayonida yechiladi. Ya'ni matn bilan kim to'liq ishlayotgan bo'lsa, undan savollar kelib chiqadi, dars jarayonida uni yechib oladi. Yoki darsdan boshqa paytda savol tushsa, albatta endi birinchi dars sharti bo'yicha elektron manzil orqali tartibli normativ bo'yicha muomala qila olishlik kerak bo'ladi. Savolda tinoyi tashlaydi va yechimini olish kerak. Mana shu tartibda muammolar vaqtida yechilishligi aloqa uchun normativ hisoblanadi. Ya'ni muammo kutilmagan paytda chiqib turgan hisobga elektron pochtalardan to'g'ri foydalanib borishimiz kerak bo'ladi. Endi hisoblash jarayoni texnikasiga nima kiradi? Bunda arifmetik amallar bor.
Koşuş, ayrış, köpaytırış, buluş, progresiya, foiz çıkarış. Excel'de bunu tartıp bana bakıyorum işte bana mesela bir katak bulası yonma yon V2 bilan C2 katak ortasındaki münasebat eğer iki de çıkıyor yani sonlarına koşuş geliyorsa T'nin nabattaki sonunda B2'nin C2'ye bilgiyle varıp Enter başlıyor lan. Bana şu plus önce minus koyuşluğundan ayrış. Yıldızca belgesinin koyuşluğundan köpeltiriş. Tezgahı yotuk çizik koyuşluğundan bölüş. Amallarını, aritmetik amallarını amalga aşıramız. Excel'de içi de progresyanı. Yani bir hıl müddet, her hıl müddet içi de bir hıl hesabını koşu barışlıydı. B2, B3 üst mü üst diyen keteklerge son kere gizgenimizden ki ikilasını belgeler durup bana bu glavne ya home kısmındaki aftasumanı takip edip pas yakarken kök düğme çanıyor açışlı bilen progresyonu çıkarı olanız. Foizin çıkarışına asosiy bilgisi bana bu ten ya çeken uzu bor bizim malum sonca köpetir ve onlarını köpetmesin yüzge bu varışlı bana şu fonksiyonu egzeye geçirildiğinde amal başladı. Bir de A, bana bu cildeki A. Başlangıç sunma. Yani ben de 10 son pul vardı. Bunu 2 faizini işlet aldım. Kaçı faiz kaldı diyen de 10 son bu. 100 faizini gösterdiğim bu okuyu bulacağım. Başlangıç pulumuz. Derslerimizde koşum için örneklerden kayıtçıdan faydalandık. Yani çıkarken muamuanı rasmini hem kürsetmek istiyorsak bana bu kayıtçı yani nojnetsi Sniping Tool kısımdan işkası olup rastında ekrandan kırkı olup rübümüz gibi barışımız mümkün. Elektro boş orkali ya da Skype orkali. Bundan taşkarı devletlerde host, website, internet orkali işleyen küllük pul anlaştırış, pul kursunu kısa tutabilen saytların hizmet kuruluşu hakkında koşunca hamalat verildi. Mene yanda şunca ilimden kegen biz İşxona qandaydir işxona. Unga bog'liq bo'lgan arifmetik amallari va Excelga ana shu amallarni olib ketish bo'yicha bitta kichkina misol keltirib qo'yapmiz. Bunda qandolat ishlab chiqarish sexini oladigan bo'lsak, bunda masala bor. Mana buning ichida keyin mana shu masalani Excelga olib ketishdagi jadvalni ko'rinishini berib qo'yilgan. Yana aytilyaptiki, birinchi brigadada 15 ta ishchi, bir oshpaz, bir haydovchi, sotuvchi ishlaydi. Ya'ni haydovchini o'zi sotuvchilik ham qiladi. Mashinada yurib tovarni sotadi. Ertalab soat 6 da sotuvchi savdoga ketishi kerak. Demak, ish tartibini tuzishlik, vaqtlarni belgilab berishga alohida jadval tuzish kerak. Bu narsa bu yerda ko'rsatilmagan. 15 kishi 7:00 dan 16:00 gacha ishlaydi. Ya'ni 8 soatlik ish. Ulardan o'rtada 1 soat tushlikka beriladi. Ulardan 3tasi 5 gün, 2tasi 3 gün işe geliyordu. Toluk işlevçiler haftasiga 500 dolar olsa, kam keluvchilarga haq qancha ajratiladi? Yani bir de ana pul oz keladigandi. Kunlarga nisbatan bo'lib amali bilan pulini chiqarib olamiz. Keyin chiqqan natijalarni bir-biridan ayirishlik bilan kim ko'proq oladi, kim ozroq oladi chiqarib olish kerak bo'ladi. Amortizatsiyaga 15 ishchi haqqiga nisbatan 7,14% ajratiladi. Amortizatsiya chiqarish bo'lib amalini hisobga olishlik. Buyurtma bo'lgan haftada ishchilar kuniga 10 yarim soat ishladi. Demak, kunlik tartibdan ko'ra hisob endi ko'payib qoladi, qo'shiladi, ko'paytiriladi. Qancha haq va amortizatsiya ajraydi? Ish kunlari dushanbadan shanbagacha bo'lsa, mana dushanbadan shanbagacha bo'lgan 3 kun keluvchining maoshi to'liq keluvchinikidan qancha kam? Demak, bular ichida qandaydir 3 kunda mana 3 kun keluvchi bor, xohlagan 2 kunda 2 kun keluvchi bor. Demak, ularning puli to'liq keluvchidan farq qiladi. Mana shu haqida hisoblarni ham mana shu jadvaldan chiqarib olsa bo'ladi. Haftasiga 15 ishchiga qancha maosh ajratiladi? 15 ishchining har birini jarayonini ko'rib chiqqandan keyin haftaligi o'z-o'zidan chiqib jamini pastga chiqarsa bo'ladi. Demak, har qanaqangi ishxona bo'lsa ham u qandolatchilik sexi bo'ladimi, novvoychilik bo'ladimi, mashina ishlab chiqarish bo'ladimi, o'rmon xo'jaligi bo'ladimi va hokazo. Uni masalasini tartibli ko'rgandan keyin matnni to'g'ri tushunsak, egzegiga olib kira olamiz.
Demek ki, bütün 12 tane amal edersiniz. Word, Excel ve ulardaki malumat ve ulardaki malumatını Word'a doğru cahilir ve Excel'e doğru cahilir. Bu için bu oldu. İtibar için rahmet. Hayır.